Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun, hop, haftani payshanba kuni biz Qo'qon bozoridamiz. Qo'qon bozoridamiz va Naves qatorida, masjid qatorida turamiz. Hop, bizda mana yangilik modellarimiz, yangilik rasvetkalari chiqqan. Mana ko'rishingiz mumkin, kapalak fason, to'rtburchak varianti. Belbog'ichlari bor. Mana materiali shtampil selin yaxshi varianti bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, juda chiroyli narsa. Mana turganda ham boshqacha ajoyib turadi bu. Shimlarni ham keng qilib bichganmiz mana. Keng bruk fasonda, razmerga bexijolat qiynalmasdan sotishlar mumkin. Kiyganda ham qiynalmaysizlar. Hop, buni yangi mana pasti bek bo'ladi. Mana choki bor. Mana chokini ko'rishingiz mumkin mana. Hop, mana bu belbog'ni tepasida yengi bor. Mana shu yerda yengi bor. Bu razmeri standart. U 54 gacha ham tushaveradi. Bu juda katta razmerlilarga ham tushaveradi. Mana rasvetkalari, mana bu guli ham juda chiroyli narsa. Mana ko'rishingiz mumkin o'zgacha. Mana bunisini kaymali deyiladi bu ham. O'ziga yarasha juda chiroyli chiqqan, mana ko'rishingiz mumkin. Hop. Mana ko'rishingiz mumkin. Shimlarda ham bunaqangi kayma palasalari bor. Juda chiroyli gul chiqqan bu ham. Ходовой keta turgan gullarimizdan mana rasvetkasi. Вот shuni rasvetkasi bu qizilli varianti. Keyin yana bitta sveti bor edi, tugab qoldi. Ko'rishingiz mumkin. Mana buni европейский gul deganlar uchun mana ajoyib gul bu ham. Mana ko'rishingiz mumkin. Hop, rasvetkalarimiz ko'p. Mana mayda gulli so'raganlarga mana, hop, bunaqa bargli gulimiz mana. Bu ham ходовой keta turgan rasvetkadan. Buni barglini boshqacha rasvetkasi mana. Ko'rishlar mumkin. Hop, bularimizni narxlarini 48 ming beryapmiz. Ko'p olaman deganlarga 45 ming qilib beraveramiz bularda. Razmeri standart. Yana boshqa rasvetkalari ham bor. Mana ozgina qoldi xolos. Mana shu to'la edi. Bugun bozorda ko'p sotilib ketdi. Yaxshi olishyapti, Xudoga shukr. Kimga kerak bo'lsa, chiroyli qilib dostavka qilib chiqarib beraveramiz. Nomerlarimiz pastda yozib qoldiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bizda yangilik modellarimiz chiqqan. Yangi rasvetkalari ham chiqdi bu modellarimizni. Mana ko'rishingiz mumkin. Belbog'cha bog'lanadi bu. Hozir yechiq holatda bog'langan holatlarni ham ko'rsatamiz. Ko'rishingiz mumkin. Hop, mana boshqa svetlari ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin bu. Pushtiga tortgan svet. Hop, oldi koketkalari shtampilli. Yaxshi varianti, selin variantidan bo'ladi. Mana bog'langan holatda. Hop, pasti сборка bo'ladi. Buni basi yengil сборка. Hop, yelkalari varaqchali, orqasi bilan mana varaqchalarda ham bunaqangilari bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli narsa chiqqan bular ham. Keyin mana, hop, kirpushta deyiladimi, shu rangidan ham bor mana. Ko'rishingiz mumkin mana. Hop, shimlari ham keng bichganmiz. Yubka bruk fasonda bichganmiz. Ko'ravering. 45 ming beryapmiz. Hop, молочный sveti mana. Ko'rishingiz mumkin. Bu ham juda chiroyli narsa. Ochiq kiyaman deganlarga. Hop, mana bu shokolad sveti, to'q svet. Mana to'q svetga bunaqangi kumush rangda qo'yganmiz. Bunaqangilarni. Hop, ko'rishingiz mumkin. Mana серый sveti mana. Bu ham paketkalar hammasini o'zini rangiga moslab qo'yganmiz. Mana bular tilla rangda bo'ladi. Ajralib turish uchun. Hop, razmerlari bular 48-50. Narxlarini 45 ming qilib beryapmiz. Pachkaga, объем ga ozgina kelishiladi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Pastga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Sog' bo'linglar. Hurmatli obunachilarimiz, ya'ni bizda yana bitta yangilik, yangi fasonimiz bor. Boshqa fasonimiz mana bunaqangi bo'ladi. Oldilari shtampil, yenglari Singapur, ya'ni жатка materialdan bo'ladi. Mana bu juda bachkanali kerak emas deganlar uchun bu размер lari bunaqa abaya fasonda standart bo'ladi. Shimlari ham bunaqangida Singapur materialda, ya'ni жатка deydi. Singapurda tushunganlar tushunadi, tushunmaganlar uchun жатка deyiladi materiali. Mana расцветка lari bor bularda ham ko'rishlar mumkin mana. Ochiq цвет lari mana. Ko'rishlar mumkin mana. Bunaqangi atlas nusxa variantlarimiz ham bor. Bu chiroyli narsa. Mana bularni ham ko'rishlar mumkin. Hop, to'qroq цвет so'raganlar uchun mana болотовый цвет hisoblanadi. Oldilari ham, shtampillari ham bularga moslab qo'yilgan. Mana ko'rishlar mumkin, juda chiroyli narsa. Mana mana цвет imiz ham juda ajoyib narsa chiqqan. Gulli varianti. Yenglari ham bunaqangi bo'ladi. Shimlarni ham keyin bichganmiz mana. Брюк fasonda bichilgan shimlari ham. Размер lar standart. Narxlarini 40 mingdan qilib beraveramiz bularni. Hop, kimga kerak bo'lsa, bemalol aytib yuborasizlar. Chiroylab доставка qilib chiqarib beramiz. Telefon raqamimizni pastda qoldiramiz. Videoni pastida. Bemalol описание dan ko'rib telefon qilishlar mumkin. Shu telefon raqamimizda Telegramimizdan bor. Xohlasalar Telegramdan yozishlaring ham mumkin. Sog' bo'linglar.